Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Video kamera befarqlarcha falokat tafsilotlarini tasvirga oldi. Rosemeira Nascimento da Silva hamma qizlar qatori bolaligidan chiroyli to'y haqida orzu qilardi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. 2016-yilning 4-dekabr kuni u vertolyotda to'ppa-to'g'ri marosim bo'ladigan qurbongohga ko'chib kelishni rejalashtirgandi. Boisi, u yerda kelinni suyuklisidan tashqari yana 300 ga yaqin mehmonlar qarshi olishlari lozim edi. Biroq, uning ushbu sofdil niyati ayanchli falokat bilan yakun topdi. Kelinchak xuddi akasi hamda homilador suratkash kabi voqea joyida olamdan ko'z yumdi. Ekraningizda ushbu kelinning hamda u bilan birga uchgan insonlarning so'nggi damlari aks ettirilgan. Ushbu dahshatli fojia Braziliyaning San-Paulo shahrida 2016-yilning 4-dekabr sanasida sodir bo'lgandi. Biroq ushbu videoni ijtimoiy tarmoqlarga faqatgina bir necha kun oldin joylashtirishdi. Yuqori ehtimol bilan vertolyotning qulab tushishiga qalin tuman sabab bo'lgan. Ha, yana bizda xayrli yakun topmagan voqea haqidagi video. Biroq, nima ham deyish mumkin? Hayotning o'zi shunday. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.